Yozgi futbolkalar, shortiklar, arzon ishtonchilar. Bu yoqda ham futbolka, shortiklar. Sezonlar boshlandi, xudo xohlasa. Usta aka, videoga o'yla. Ha? Videoga. Shoshib turuvdim. Bo'ldi, bo'ldi. Ha? Akam shoshtiruvdim deyapti. Mana, mana. Hozir aka. Ha, bittasini shuni betini ko'rsating. Qanchadan beryapsiz? Beraman. Narxi 20 ming so'mdan ekan. Razmerichi? 3 yosh, 6 yosh. 3 yosh, 6 yosh ekan. Telefon nomeringiz? 99lik. 99lik 517 517 14 92. 14 92. 92 raqamiga murojaat qilinglar. Nimachi? Material nima? Turk bu. Material turk hibi, yumshoq, yumshoq, anaqa yengil materialdan ekan. Endi bulari qalin ishlar. Akamiz Qo'qon bozoriga shashayapti. Qo'qon bozorida bugun bozor bo'ladi. Chorshanba kuni sal uzoqroq bo'ladi. Yakshanba kuni hamma Qo'qon bozoriga ketadi. Bu yerda yakshanba kuni ozgina qisqaroq bo'ladi bozor, sababi yakshanba kuni Qo'qonda ham bozor bo'ladi. Bular qanchadan ekan? Bularni оптом ga 13 qilib beramiz. Оптом narxi 13 ming so'm ekan. Razmerichi? Razmeri shu 3 yosh, 4 yoshda. 3 yosh, 4 yosh, ikkitalik ha? Ha, 3 yosh, 4 3 yoshga yosh. tushadi. Kattasi ham chiqadi endi Ha. keyingi bozorlarda. Bu standart razmermi? Hozir standart. Standart Keyingi razmer bozorda 3 yosh, kattasi ham 4 yosh, chiqadi. Keyingi bozorlarga katta razmer ham chiqadi deyishyapti. Bular ham shu narxmi? Ha, hammasi shu narx. Ishtonchalar qanchadan? Ishtonchalar 3 ming so'm. Ishtonchalar 3 ming so'mdan ekan. Bu kattagina bahorgi material polyester, ha, kichkinasi ham bor ekan, kattasi ham bor ekan. Lashimiga 3 ming so'm deyishyapti. Endi misol uchun 5 ming, 6 ming sotsalang, albatta bemalol ketadi. Telefon nomeringiz nechi? 50lik 50lik 725 725 0083. 0083 raqamiga aloqaga chiqinglar. Bu narsalar yangilik chiqdi, materiali hali hech kimda yo'q. Krossovkalar o'chmaydi. Bular yangilik deyishyapti, materiali nima deydi? Setkaga o'xshab ketadi, boshqa narsa lekin. Setkaga o'xshab ketar ekan, lekin boshqa narsa ekan. Setkani boshqacharoq turidan ekan. Yaxshirog'i. Yaxshirog'i ekan, Toza Xitoy qimmatroq ekan. Toza Xitoy material, pechatlari o'chmaydi, ko'chmaydi deyishyapti. Bizda kuryerlik xizmati mavjud, yuk yig'ib berish xizmati. Nomerlarimiz 33lik 309 41 87, 93lik 309 41 87, 33lik nomerda Telegram bor. Telegramimizda profilda Telegram kanalimizda ссылка si qo'yilgan, o'shanga o'tib Telegram kanalimizdan zakaz berishlari mumkin. Telegram kanalimizda narxlari, razmerlaricha qo'yib boriladi. YouTube kanalidan ham zakaz bersalang bo'ladi. Shu skrinshot qilib tagiga narxlarni, razmerlarni yozib. Xudo xohlasa bozorlar yurib qoldi. Aka, nomerini aytdik. Bular qanchadan opa? Bular 10 ming so'm ekan. Arzonroq ishlardan mana. Razmer chiqami? 6 yosh, 4 yosh. 6 yosh, 4 yosh. Pijamachalarchi? Pijamalar 15 ming. 15 mingdan pijamalar. Nomeringizni qo'yaylikmi? 825 90 Aha. 90 94lik 825 825 04 77. 04 77 raqamiga aloqaga chiqinglar. Pijamachalardan, mana shu arzon futbolka, shurtiklardan kerak bo'lsa. Uni kattasi qanchadan opa? Kattalar 8 mingdan. Kattasi 8 ming so'mdan ekan.